Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli a'zolari, qadrli kuzatuvchilar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz shahrimizning ajoyib место sida ham угловой da joylashgan bir qavatli 15 30 450 kvadrat metr bo'lgan xonadon bilan tanishib o'tamiz. Buni 15 va yine 30 metr размер da tushgan ekan. Yonboshlar зеленый zonalar bor, chiroyli qilib qo'ydilar, yo'laklar ham полный стяжка qilingan. Xonadonimiz 100% silikat kirishdan solingan ekan. Ham gaz va suvlardan umuman muammosi yo'q. Shahrimiz zo'r место si. Запчасть bozori yaqin yerda joylashgan. Ko'rib turganingizdek, fasadlari fonda yerlar bu yerda навес qilingan, gaz va suv tushirishlar ham qo'yilgan, ступенька lar qilingan azizlar. Зеленый zonalarni ham, yashil maydonchalarni ko'rib turganingizdek, chiroyli qilib ro'za gullar ham ekib qo'ydilar. Hurmatli vatandoshlar. Ajoyib xonadon. Xohlasangiz olib yiqib solsangiz ham bo'ladi, xohlasangiz shu turishida remont yashasangizlar ham bo'ladi. Joyimiz baland solingan ekan, umuman bir gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bir sifatli qurilish aytgan ekanlar. Yo'laklar bellar ham стяжка bo'lgan, зеленый zonalar bor, chiroyli qilib yana daraxtlar ham ekib qo'ydilar. Kirish eshiklaridan ham ajoyib yorma demir eshiklardan qo'yilgan. Yo'l ham yaqin, запчасть bozori yaqin yerda. Shaharning zo'r место si. Bismillah deb giramiz. Xonadonimiz katta dalonga ega, eni 4,5 metr, uzunasi 10 metr размер da tushgan ekan. 10 dan ham ziyodroq bo'lmasa, hurmatli vatandoshlar. Chap tarafimizda 3 tona xonasi bor. O'ng tarafimizda 3 tona xonasi bor. Oyoq tiylari hamma yer pol bo'lgan. Eshiklar ham yorma eshiklardan qo'yilgan hamma yeri. Avvalgi yog'och eshiklardan mustahkamlar. Bu yerda esa раковина lar qo'yilgan, отопление si bor, demir котёл lar qo'yganlar. Ajoyib qilishlar, registrlar ham bor. Suv, свет, gazlar bor, muammosi gap turibdi. Suvni напор ham yaxshi, nasossiz gap turibdi azizlar. Nasos qo'ysangiz-ku, dim kuchli keladi напор. Chap tarafdagi xonamizdan boshimiz ham berimiz. Размер i, hurmatli vatandoshlar, 4,5 5 размер da tushgan xonamiz. Спальня si bo'ladi. Oyoq tiylari pol, devorlar однотонный fon. Balandligi ham e'tibor qilasizlar. Balandligi ham bir 370 lab bor. 4 metr chiqmasa ham 370 lab chiqadi. Aynalar yog'och aynalardan, cho'ng registrlar ham qo'yilgan. Bir remont qilib bersangizlar, ajoyib xonadon ekan, bir fayzli odamlar yoqadan joylardan biri ham угловой da joylashgan. Kimgadir qiziq bo'lgan bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar, kelib mulk egasi bilan gaplashib olishingiz mumkin. Прямо mulk egasini yonidan olib kelamiz. Ham internetdan ham muammosi yo'q bu yerda, internet ham boyagi Wi-Fi dan o'tirganlar. Optiklardan, hurmatli vatandoshlar. Tarafimizda yana bir спальня si, bu yerimiz ham 4,5 5 размер da tushgan. Ajoyib joy, hurmatli vatandoshlar. Salqingina ekan, yozni kuni ko'cha cho'qirama issidan salqin bo'lib turibdi. Konditsioner umuman kerakmaydi. Joyni olgan odam konditsioner ishlatmaydi. Oyoq tiydi pollarni tap-tekis qoqqanlar. Ajoyib beshlik taxtalardan. Solingandan bir 20-25 yil bo'lgan, ko'pi bilan xohlasangiz ikkilamchi kredit olaman deganlar uchun ham o'ng'ayli variantlardan biri. Berimiz 5 7 размер da tushgan. Bu qatorimiz xonalari 5 metr enini. Ham baland, keng, arqayin, hurmatli vatandoshlar, to'y tashkilladim. Shu zalimizni o'zini ham bir 30-40 odam arqayin sig'dirasizlar. Bu yoqda yana televizor zonalari. Tarafimizda yana bir kichkina xonalardan biri, bu спальня si 3 10 5 metr размер da, aynalari bu yonboshdagi ko'chaga qaragan. Bir yerdan ham e'tibor qilinglar. Joyimiz 15 metr, yonma 30 metr uzunligi. Katta hovli joy. Dokumentda 450, bunday o'lchab chiqsangiz, o'zi 450 dan ham ziyodroq. Berimizda esa размер 4 5 размер da tushgan. Aynalar yog'och ayna, demir registrlari bor, devorlar однотонный fonda. Yon atrofida bog'cha, maktab, bozorchalar, transportdan umuman muammosi yo'q. 12 marshrut ham o'tib turibdi yonginasidan. Bir yon tarafidan esa 18 marshrut. Ikki yon tarafdan marshrut o'tib turibdi. Запчасть bozor, eski mashin bozor, Rosintr bozorlari ham yaqin yerda joylashgan. Bu yerimiz katta zalcha, ya'ni terraska desak ham bo'ladi. Bino eshiklari yog'och eshiklardan. Azizlar, kelgandan bu yerimiz o'zi terraskasi, zal hisobida foydalansangiz ham bo'ladi. Eni 4 metr bor, uzunasi 7,5 размер da tushgan. Oyoq tiylari pol baland etib solingan. Plyus tarafi, joylarimizni plyus tarafi ko'p, azizlar. Ham shaharni ajoyib место si, запчасть bozorini yoni, yana угловой da. 100% silikat karishdan ham baland etib solingan. Kelib remont etib, полный kirib yashasangiz bo'ladi. 6 xonasini ega, 2 zal, 4 спальни. Hurmatli vatandoshlar, necha oila bo'lsa ham bemalol o'ngishadi. Bir plan hovli joy. O'zi dokumentda 450 kvadrat metr, bunday o'lchab chiqsangiz, hisoblab 450 kvadrat metrdan ham keyin 500 ga yaqin. Hurmatli vatandoshlar, ana endi bog' taraflarini ko'rsatib o'tamiz. Bog' taraflari, oshxonasini bilan chetdan ko'rsatib boramiz. Bu yerimiz ovqatlanadigan место si, koridorchasi. Ana yana tezorlarni qo'yib, chiroyli qilib qo'yibdilar. Bog' qisman bor. Bog'da yozgi hojatxona, bu yoqda санузел i bor chan tarafda. Oshxonasi bir yon chetdan ko'rsatib boraman. Bu yerda yana холодильник место si qilib qo'ydi ekanlar. Bir ajoyib joy. Bu yoqdan yonboshdagi ход dan kirib chiqish ekan. Yonboshdagi ko'chadan chiqiladi ekan. Bu yerimiz oshxona. Bu yerda yana fartlar, ya'ni kafellar qilingan, кухонный mebellar, gaz plitalari bor. Hurmatli vatandoshlar, tarafimizda esa санузел qismi, hojatxona, yuvinish xonasi ikkisi bir yerda, душевой qilib qo'yibdilar, kichkina bir аккуратный qilib, ham agusi bor suv qizdirish uchun. Bu yoqlarimiz kafel qilingan, поручки lar ham yog'och ramlarimdan ekan. Registrlari qo'yilgan. Endi bog' tarafini ko'rsatib o'tamiz. Bog'imiz ham katta tushgan, yozda dam olib o'tirmagan topchanlar ham bor. Yani chiroyli qilib uzumlarni ham ekib qo'yibdilar. Yashil maydonchasini, yo'laklarni ham sechka qilganlar, кладовка lar ham bor, yozgi hojatxonasini ham ega. Yani chiroyli qilib ro'za gullarni ham ekib qo'yibdilar azizlar. Bemalol ekin dikin etsangizlar ham bo'ladi. Bog'ga qiziqadigan odamlar uchun ajoyib, ya'ni katta bog'. Hamma удобство lar qilingan, ham угловой da narxi ham zo'r, narxi 85 ming dollar aytilib turibdi. Ustida kelishadigan yeri bor. Xohlasangiz прямой mulkiyasini yonidan olib kelamiz, o'zlari bilan savdolashib, kelishib olishingiz mumkin. Bir plan hovli joyga qiziqadigan vatandoshlarimiz uchun eng ajoyib variant. Hurmatli vatandoshlar, ham kanalimizga obuna bo'lib, layk bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Sizlarning e'tiborlaringizga ajoyib shunday joylarni havola qilib boraveramiz. Hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.